Kimni qaynonasi yana shunaqa chiroyli. 72-yil, 53 yosh bolalarmi, 54 yosh bolalarmi? 어머님 머리 좀 보여주세요. 머리. 뒤에? Qanday sochlarini qaranglar. 일부러 좀 폈는데. T. 예. Jingalak sochlari. Ertalabdan pul ishlayaptilar. Bitta telefonda emas, ikkita telefonda. Qaynonam har safar cho'kada yurardilar, hozir o'rtasini ochyaptilar. Savo esa bugun bog'chaga emas, больницаga boramiz. Burunidan burun oqayapti. Savo. Koreyada har bitta bog'chada o'zini programmasi bor ekan, приложениеsi bor ekan. O'sha приложениеga kirib, agar bolangiz kasal bo'lsa, dorisini jo'natib yuboryapman deb turib, dorilarning ro'yxatini ham jo'natib olsangiz bo'ladi yoki bolangiz kasal bo'lib bora olmaydigan bo'lsa, SMS qilib jo'natib olsangiz bo'ladi. Alohida telefon qilishni hojati yo'q ekan.